Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga tiramisu tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Kerakli masalliqlarimiz 4 dona tuxum, 1 stakan un, 1 stakan shakar, 1 paket vanilin, 1 paket razrixritel va 3 qoshiq osh qoshiqda kakao kerak bo'ladi. Oldin 4 dona tuxumimizni chaqib, ozroq tuz sepib ko'pirtirib olamiz. Undan keyin 1 stakan shakar qo'shib, yana ko'pirtirishda davom etamiz. Biroz ko'pirtirgach, 1 paket vanilin solamiz. Va uni ham yaxshilab ko'pirtiramiz. Ana endi mikserimizni oldin sekin tezlikda, keyin skorostini yuqori tezlikda qilib, oppoq bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Undan keyin un, kakao razrixritelni elakdan o'tkazib, massa ustiga qo'shamiz. Va spatula yordamida sekinlik bilan aralashtirib olamiz. Mikser yordamida ko'pirtirganda chetga sachramasligi uchun. Ana endi mikser yordamida ohista sekin aralashtirib olamiz. Massamiz tayyor bo'ldi. Ana endi qolip tayyorlaymiz. Men qolipim diametri 27 sm'li falga o'rab oldim. Chetiga xamir oqib ketmasligi uchun va yog' bilan, o'simlik yog'i bilan qolipimni yog'lab oldim. Qolipdan tezroq ajralishi uchun tiramisu panspaniyasini. Mana xamirni qo'yib oldim. Ko'rib turganingizdek, ana endi yaxshilab bir urib havosini chiqarib, duxovkaga qo'yamiz. 180 darajada 25-30 minut mobaynida pishirib oldim. Mana pishgach, o'rtasini ochib sovishga qo'ydim. Ana endi alohida idishga 1 stakan shakar bilan 3 osh qoshiqda kofe qo'yib, qaynoq suv bilan kofe tayyorlab oldim va ushbu kofeli siropimizni, suvimizni panspaniyalar orasini quyib chiqayapman. Xohlasangiz oddiy shakarli suv bilan tomizsangiz ham bo'ladi. Xamirimiz yumshoq bo'lishi uchun har ikkalasiga ham mana kofeni qo'yib olyapman. Shakarni tabingizga ko'ra o'zingiz tayyorlaysiz. Ana bularni ham siropini qo'yib oldim. Ana endi kremini tayyorlashga o'tamiz. Krem uchun bizga kerak bo'ladi 1 litr sut. Ana 1 litr sut qo'yib oldim. 1 stakan shakar, 1 dona tuxumdi sarig'i, 1 stakan un va 1 paket vanilin kerak bo'ladi. Mana gazda tinimsiz aralashtirib zavarnoy kremimizni tayyorlab oldik. Ana endi vanilinni saxir, ya'ni shakarli vanilinni qo'shib yaxshilab aralashtiramiz. Mana kremimiz tayyor bo'ldi. Endi biroz sovgach labne degan peynir, labne peyniri bor bu yerda. O'zimizda kremni sir, plavlinni sir qo'shsangiz ham bo'ladi. Kremimizni olib qo'ydik. Ana endi ustini bezashga tiramisumizni bezashga o'tamiz. Men qolipni ichiga qo'ydim, chunki xamirni ustiga krem qo'yganda krem chetlarga tarqalib, yoyilib ketmasligi uchun ana orasiga zavarnoy krem surib, ikkinchi panspaniyamizni yopdik va eng ustiga ham zavarnoy krem surib chiqayapman. Va kakao sep chiqdim. Kakaoni sekingina har tarafiga, hamma tomoni yopiladigan darajada sepib olamiz tiramisumizni. Mana kakaomizni sepib har tarafini yopib oldik. Yopildi ko'rib turganingizdek. Ana endi ustiga saxirni pudra sepaman. Saxirni pudrani mana bunaqa trafaret deymiz. Trafaret bilan yordamida men yulduzchalik trafaretdan foydalandim. Ustiga saxirni pudra sepib chiqayapman. Albatta ustini bezash ham o'zingiz didingizga bog'liq. Xohlasangiz saxirni pudra sepmasangiz ham bo'ladi. Mana tiramisumiz tayyor bo'ldi. Asta qolipni chiqarib oldim va xolodilnikka tindirishga qo'ydim. Xamirga kremi singishi kerak. 1 soatdan keyin olib, tiramisumizni dasturxonga tortib ketdim. Juda ham yumshoq. Xamiri